Uzun siyasət dərsliki 24-cü qism siyasət sırtqı qır aralığının birləşişi. Siyasət sırtqı qır aralığının birləşişi deganimiz ikki tik sırtqı qır aralığı bir yerə kelgəndə ortaq bolğan sırtqı qır aralığını ko'rsatish qoidasi hisoblanadi. Bu qarmoqqa oddiy hukmda qilgan bilan amaliy torbat uslub loyihasida osonlik xatolashib qoldigan ish kelib chiqadi. Shunga buni pishiq egallash kerak. Bu sırtqı qır aralığının birləşişi tövəndikidək amma bir neçə xil ahvalni o'z ichiga oldi. Masalan, bir element yana bir elementning ustida bo'lganda, birinchi elementning osti sirtqi qir aralığı, ikkinchi elementning usti sirtqi qir aralığı bilan birlashib ketadi. Masalan, bu birlashmasdan burun mana ikki mazmun rayoni bo'lgan bo'lsa, amaninki osti sirtqi qir egizligi 28, mana ostidagi mazmunninki ustidagi sirtqi qir kengligi 12 bo'lgan bo'lsa, egizligi 12 bo'lgan bo'lsa, undaqda bu ikkisi birlashib, mayadagi ikkisiniki aralığı 20px odatda ko'rindi. Masalan, mana misolgidek, mana ikki div aralığı 20px emas. Asli ikkisi qo'shilib 30px bo'lishi kerakdi, lekin bu yerda 30px emas, 20px odatda ko'ringan. Buning kodi qaraydigan bo'lsak, lekin mana birsiniki osti-ustiniki 20px, birsiniki usti qismining 10px ekanligini, lekin oxirida bu avtomatik birlashib, mana yerda 20pxlik egizlik kelib chiqqanligini ko'rib olamiz. Anaki ikkinchi xil ahvol, bir element yana bir elementni o'z ichiga olganda ulardan birlashib bo'ldi. Masalan, birlashmasdan burun ama mazmun rayoni olgan bo'lsa, buniki ma elementniki, ama bu ust qisminiki sirtqi qiri 10px olgan bo'lsa, ama sirtiniki maniki 20px olgan bo'lsa, ma 10px qismi birlashib ketib, bu yerda ma kenglikidagi ma ikki qismi qolib qolib, ma usti osti qisminiki maya birlashib yo'qolib ketadi degan gap. Andan keyin uchinchi xil ahvol, agar bir elementning sirtqi qirorligi bor, lekin ramka qiri yoki to'ldirish bo'lmasa, usti sirtqi qirorligi bilan usti sirtqi qirorligi uchrashib qolsa birlashadi. Agar bu element yana bir sirtqi qirorligi bilan uchrashib qolsa-mo, yana birlashadi. Qaraydigan bo'lsak, masalan, mana bu birlashtirishdan burun mana ikki elementni birsiniki usti qismi 20px, birisining osti qismi sirtqi qirorligi 20px deb bunda berilgan bo'lsa, undaqda bu birlashgandan keyin ma'qul holatda bo'ladi. Buningga yana bir element qo'shilgan holatdami? Masalan, ikki dona top, bir dona batmanda kelgan holatmi? Bu birlashib, mana ikkisi birlashib, yeyishib ketgandan keyin yana mana bir top qimmat qolib qoldi. Demak, sirtqi qirorliq qilib birlashishning ahamiyati abzasning osti qismining oraliqining o'xshash bo'lishiga kafolat qilish iborat. Masalan, to'nki rasm qaraydigan bo'lsak, mayda birlashtirishdan burun mana bu ikki abzas orasidagi sirtqi qirorliqi ustidagi mana bu ikkisi to'g'ri kelgan. Masalan, ustidagi 10 deb qaragan bo'lsak, mayda ikkisining oraliqi 20px bo'lgan. Lekin mana avtomatik birlashgandan keyin mana usti bilan bo'lgan oraliq bilan ma ikki abzas o'ttirsidagi ma araliq o'xshash bo'lgan bu yerda. Oxirida izohat faqat odatdagi belakdagi tik sirtqi qir araliq qilib birlashdi. Qur ichki ramka, harakatchi ramka yoki mutlaq o'rin belgilangan sirtqi qir araliqlari birlashmaydi. Shunga shu qanday avvalda birlashdi, qanday avval birlashmaydi. Buni aniq bilib olishimiz kerak.